Hozirgi zaman stomatologiyasida eng katta dolzarb muammolardan biri kariyes kasalligini oldini olish hisoblanadi. Shuning uchun hozir biz sizlar bilan kariyes profilaktikasining top 3 xil usuli haqida gaplashamiz. Ulardan birinchisi ozonoterapiya usuli hisoblanadi. Ozonoterapiya maxsus ozonator hamda o'zining 3 xil o'lchamdagi klipslari yordamida amalga oshiriladi. Ozonoterapiya og'riqsiz va noinvaziv usul hisoblanadi. Bu usulning mohiyati quyidagilardan iborat. Maxsus apparat kislorodni ozonga aylantiradi va atomar ozon o'choqdagi kariyes bakteriyalarini yo'qotadi. Sog'lom hujayralar o'zgarmagan holatda qoladi, chunki ular oksidlanishga chidamli va ozon ta'sirida parchalanib ketmaydi. Jarayon o'rtacha 20-40 soniya davom etadi. Bu usul kariyes kasalligining profilaktikasida hamda boshlang'ich kariyesni davolashda eng samarali usullardan biri hisoblanadi. Bulardan ikkinchi usuli ICON terapiya usuli hisoblanadi. ICON terapiyada maxsus ICON komponentlaridan foydalaniladi. Birinchi komponent 15% xlorid kislota, ikkinchi komponent ICON infiltrati va uchinchi komponent ICON dry maxsus komponenti hisoblanadi. Birinchi bosqichda ICON ETC geli tish qattiq to'qimasining vestibulyar yuzasiga surtiladi va 2 daqiqa davomida kutiladi. Yuvib tashlaganimizdan so'ng, ikkinchi bosqichda ICON dry komponenti tishlar yuzasiga surtilgandan so'ng 30 soniya davomida to'liq quriguncha kutiladi. Xuddi shu bosqich, ikkita bosqichimiz qayta takrorlanadi va uchinchi bosqichda ICON infiltrat geli to'liq qurigan tish qattiq to'qimalarining yuzasiga maxsus ishqalanuvchi harakatlar yordamida to'liq singdiriladi. Va ortib qolgan ortiqcha infiltratlar olib tashlangandan so'ng 40 soniya davomida galogen lampa yordamida qotiriladi. Bu muolajadan so'ng bemorlarga 2 soat davomida ovqat yemaslik, suv ichmaslik tavsiya qilinadi. Bu usullarning eng keng tarqalgan va samarali turi fissuralar germetizatsiyasi hisoblanadi. Malyar va primalyar tishlarning fissuralari arxitektonikasiga ko'ra ochiq va yopiq fissuralarga bo'linadi. Yopiq fissuralar kariyesga eng moyil o'choqlar hisoblanadi. Shuning uchun ham biz kariyesning profilaktikasida shu turdagi fissuralarni germetizatsiya qilishimiz talab qilinadi. Bu usul ham 3 bosqichda davom etadi. Birinchi bosqichda tish qattiq to'qimalarining yuzalari qarashlardan, toshlardan, ovqat qoldiqlaridan tozalanadi va travesel yordamida ishlov berilgandan so'ng maxsus silantlar yordamida to'ldiriladi. Bu silantlarning vazifasi kariyesni ma'lum bir darajada 1 yildan 2 yilgacha muddat davomida tish qattiq to'qimalarini kariyesdan himoyalab turadi. Xulosa o'rnida aytishimiz mumkinki, har qanday kasallikni davolagandan ko'ra uni oldini olish ma'qulroq. Shu sababli o'z sog'lig'ingizga befarq bo'lmagan holatda stomatologga vaqtida murojaat qiling.